Mana akala, molla sifatida e'tibor qilamiz. Aqbaqalarini. Ketdi baraka. Yo'q katta ekan shu ikkovi ham lekin. Ha, mana barakasini bizga xudo ziyoda qilsin. O'zim yaxshi ko'raman-da buni. Rossiya Federatsiyasi Oltoy o'lkasidan akala, hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum chorva ishqibozlariga, kanalimiz muxlislari, buqa ishqibozlariga, hurmatli tomoshabinlar. Videoni yaxshilab kuzatib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oktyabr oyini oxirida katta bir zo'r aksiya e'lon qilamiz akalar. Bugun nasib bo'lsa mazza qilib tomosha qiladigan video bo'ladi, hurmatli tomoshabinlar. Yangi issiqlardan keldi. Greenford toza Rossiya Federatsiyasidan Oltoy o'lkasidan prямой birinchi qo'l Altaydan kelyapti akalar. Prямой birinchi qo'l g'olib akamiz navbatdagi partiyani olib kelyaptilar akalar. Mickey Mouse limuzinlari ham bor ekan. Qizil limuzinlari. Mana akalar, molla sifatida e'tibor qilamiz. Abshim dahshatlar kelgan akalar. Avlikollar ham bor ekan. Hurmatli tomoshabinlar, bugun 29-oktyabr sanasi 2024-yil. Navbatdagi videomizda hozir olib ko'rsatib beramiz. Biz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, hurmatli tomoshabinlar, navbatdagi partiya toza original Rossiya Federatsiyasidan, mana hozir o'zlaringiz ko'rib turganingizdek, Altay o'lkasidan birinchi qo'l optim. Mana g'olib akamizni o'zlari olib kelyaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, obunachilarga ham salom. Ha. Hurmatli tomoshabinlar, videoga maksimal darajada bir dona like tugmasini bosib qo'yamiz akalar. Malol kelmasa sizlardan birgina yordam. Havas qilganlar, niyat qilganlar, hech bo'lmasa 3ta, 4ta, 5ta menga ham bo'lsin deganlar bir dona like bosib qo'yamiz. Bularni hozir narx-navolari bilan opshi ma'lumotlari bilan hammasini tanishtirib o'tamiz akalar. Birinchi qo'l optim akalar joyidan. Chegaradan hozir kirib kelyapti mana shular. G'olbaga necha bosh bor bu yerda? 50 ta. 50 bosh. Akala mana. Toza original Greenfoot buqachalar. Lak bos qo'yamiz, mana olib kelmasa akala. Hammaga nasib qilsin. Har xil variantlaridan bor mana, smeshniklari ham bor, turishini qaranglar. Bular hali kelajagi nasib bo'lsa oldinda akalar. Endi bir tomonni ham hisobga olasizlar, yo'l azobi degan narsani, charchoqlari chiqqan, ancha vis tashlagan mollar, shuni ham inobatga olasizlar akalar. Biz nasib bo'lsa olganlarimizdan keyin bir haftadan keyin bular o'ziga kelib o'zini tikla oladi akalar. Shu turishga ham yo'qmas. G'olib aka necha oylik bo'ladi yoshlari? Ularning yoshi 5 oydan 8 oyga ketadi. Eng maydalari 5 oylik, eng oxiri kattakonlari 8 oylik. 8 oylik akalar mana. Ko'ringlar, mana bularni baqbaqalarini. Qo'rqitdi mash kerak, bu yerda o'ylayotgan narsasi yo'q akalar, sirasi olib gazga bosish kerak. Puli nasib bo'lsa akalar, bozordan arzon bo'lsa arzonga, qimmat emas. Luboy mana YouTube'dagi videodan ham narxlarini bemalol solishtirib ko'raveringlar. Nasib bo'lsa hammasi arzon akalar bizlarga. Kelishtirib beriladi va dastavkasi ham bor. G'olib aka, mana shu Mikkicha nech bildi? Mikki Mausicha. 13 million bo'lsa beraverasiz, ha? Xayri bormi? Ha, boya ham ko'rsatdim. Yo'q, pulini aytaman-da. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hozir. Stoykalari ham, oyoqlari normal ekan, akalar. 13 million so'm xayri bo'l mana, ketdi baraka. Qaysi edi man, mana bu yerda? Nech pul bu? 15 million. Ha, 2 tami 3ta qizildan bor ekan. 15 million bo'lsa beraveraman deyaptilar shuni. Mana. 15 million bo'lsa beraveraman. 15 million bo'lsa beraverasiz, ha? Jupiga nechpi mana shu ikkovini tanlaganga mana.
Akala katta kattagina bu qabula. Xayr bo. Xayr bo. Yaxshi ko'ringlar mana. Hozir sherigini ko'rsatib beraman. Mana sherigi mana bu yerda. Akala. Dastavka bo, kelishilgan holda akala dastavka tomonida mashin topishga muammo bo'lmaydi. Mana shu kattakon nechi pul g'olib aka mana shunisi. 15 million bo'lsa beraverasiz-a? Xayr bo akala. Kattagina buqacha. Bir 5-5 yarim oylik. Ha, ko'rsatdim ha. 30 millionga ketdi baraka akala. Ikkitasi mana bunisi va yana bitta qizili bo mana bu yerda. Xayr bo. Xo'p, eng oldi narxi nechi puldi va eng oxirgisi? Aslida bu oldi eng past narxi 11,5 milliondan 15 milliongacha bor. 11,5, 12 million, 12,5, 13 million, 13,5, 14 million. O'tgan partiya tugadimi menimcha? Ha, tugadi ular. Qolmadi? Ha, ikkita uchta qoladi. 30 ta edi. Sotildi ular aka. Sotilib ketibdi aka. Bu partiya mana yana ko'proq kelsa soni 50 ta. 11,5 millionlik moldan nechta chiqarib bera olasiz ichidan? 11,5dan 3-4 ta chiqarib beraman. 3-ta 4-ta chiqarib berasiz. Bitta ko'rsatib beramiz o'shalarni ajratib. Ha? 12 milliondan 5 ta chiqarib berasiz. 12 milliondan 7 ta chiqarib beraman. Akalar, mana shu ikkov ketdi 11,5 milliondan bir joyga baraka. Xayr bo. Xayr bo. Mana yana akalar. O'zi ha mana rossiyski shvet ha. Mana shu moldan 12 millionga ketdi. Ketdi baraka. Ketini ko'ringlar-da, hali yemagan turishyapti. Chista rossiyski shvet bu. Oq quloq, oq tumshuq. Mana katta qilamiz. Ma, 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 ma. Rossiyski shvet. 12 million xayr bo. Mana 12,5dan beraveraman. Bir. 12,5 milliondan ketdi baraka mana shular mana. Bu ham. Qayeri bor, dastavkasi bor. O'zi bundan oldingi partiyani o'zi 2 kun oldin chiqaruvdik. 2 kunincha ko'z tegmasin ish qilib ketdi. Mana bu nech pul aka avlikol? Ko'ringda. Avlikol 12,5 million biz beraverasiz. Yana bitta qo'ng'iroq bor edi avlikol. Eslab qolinglar akalar. 13,5 millionga beraveraman. Akalar yana esdan chiqarmanglar. Ikkinchi, uchinchi qo'l emas. Birinchi qo'l optim. Joyidan Rossiyani Altay o'lkasidan hozir kirib keldi. Nechi pul? 13,5 million ketdi baraka. 13,5 million 27 millionga. Ikkita avlikol. Katta kollari ham bor. Akalar narxi kelishtiriladi, xayri bor, kami bor. Ko'z tegmasin. Kitob tish qilib. Qop ketgan joyi yo'q. 15 millionga. 15 millionga beraveraman mana shu. Mana buni 13 million bo'lsa beraveraman. 13 millionga? Ha. Bemalol telefon qilib savdolashuringlar akalar, aloqaga chiqib. Tanish bilsizlar, ko'rsatamiz. Kommentar yozib qo'yamiz akalar. Nima deysizlar? Ikki og'iz o'zlaringizning fikrlaringizni yozib qoldirsangiz yaxshi bo'lardi. Bemalol kommentar yozaveringlar. Akalar, bo'ylari eng maydasi 1 metrda, ha bir 5-6 santimetr o'tishi mumkin, kamlik qilishi mumkin. U ham hammasi emas, 2 ta, 3 tasi. 1.20 gacha eng katta kollari. Menimcha nariklari ham bir 2-3 santimetr balandlik ham qilsa kerak. 95 santimetr 1 metrdan 120 santimetrgacha akalar kattaliklari. Mana akalar buzoqlarimiz yebishlari holatlari. Mana. Polni kombayn. G'olib aka? Yaxlit olganga nechi pul? Yaxlit bir yerda olganganmi?
Biletten kıp yapıyorum. Ayet inç ha? Yaklaşık 1 lira 13 milyondan bir oran. Hayriyem bu. Hayriyem bu. Katta küçük küçük. Şunu bittiş kısak. İki bulup gelip şunu hakkı verirsin mi? Yarımını bir kişi olur, yarımını bir kişi. Tin katta kişiliğe bulu olurlar da. Ya ulanı iki kişi gelip o sayıyor. İki o kilişken kolat da. Bu ne için mümkün? Peki o zaman iki kişi gelip bir tanesi katta katasın, geri bir tanesi maydasın olsa bu miydi ne? Tin bulanlar da katta kişiliğe diyeyim diyorum ben de. Tamam, barakayım bir ama iki olalı kanda kilişim olsa da bulundu. 13 milyondan bir ama. 13 milyondan illikte oyan bir cöge. Bunun için ben abi 15 milyonluk ilerleyem ki dedi bana ben bula bu. 15 milyonluk olan 6-7 de bu. 14 milyonluk olanım bu 6-7 de. 15 milyonluk mollan 6-7 deyken 14 milyonluk mollan 6-7 ise kogalları 11 yarımdan 12 yarım 13 milyon geçe. 14 milyon 14 yarım milyonluk olanım bu. Şunlar da ki. Akala like bos koyamız bana olkiymasa siz boskan like mana şu video tarqalishiga sababchi bo'lib qoladi YouTube platformasi akala maksimal darajada. Nasib bo'lsa akala efekti zo'r bo'ladi. Men yana aytolmanki birinchi qul optim, birinchi qul. Fura O'zbekiston chegarasiga qo'yib tashlab ketayotgan bu yerda keyin Isuzuga minib keladi u yoqdan baqqa. Ha, bu yoqqa kelsa yana ham qimmatga tushib ketayotganda yo'l kirasi. Ha, 1-2 santimetr ziyoddan bo'lishi mumkin. 30 millionga berasan ikkovini. Ko'ringlar mana kimdir 2 ta oladi. 15 millionga beraman. Dastavka endi 25 bu. Qayerga chiqib bera olasiz? Bu yerga Qoraqalpoq, Xorazm, Buxoro, Samarqand. Kelishilsa lubo joyga qilib berasiz. Joyga qilib beraman. Mollar ko'rishursin, mollar yaxshi bo'l, baraka topadi. Mana yeb ichishini ko'rishsin. Ash ikon olsa nech pul? Mana mana shu bilan mana ikkovini bir joyga 13.5 milliondan. Mana bu o'zini 13 millionga 13.5 millionga 13 million xayri bo'ldi dedingiz. Ya ikkovi 27 ga ketdi baraka. Xayri bo'ldi. Mana shu ikkovi bir joyga 27 millionga xayri bo'l. O'tib beraman. Yishni qaranglar akalar, kul mazza qilasizlar o'zi ham. Mana shu 14 millionga beraman. 14 millionga ketdi baraka. Hayri ham bor. Mana shu ham ketdi 14 million. Bunisi ha. Ushbu bizga 28 million. 28 million bo'lsa beraverasiz. Hayri bor. Ikkovi mana shu jupiga. Jupiga. Yo'g'ongina narsa ekanda bu. Tumshuqlari kalda. Mana shu qalani 12 millionga beraveraman. Maydarovlarni ham kelishtirib berasiz aka, Xolif aka? Maydarovni kelishtirib beraman. Kelishtirib berasiz. 11.5 millionga xayri qilib beraman. 11.5 millionga xayri bo' akalar. Mana shu ikkovi 15 milliondan 30 millionga. 30 millionga ketdi bar aka. Yomon katta ekan ekan shu ikkovi ham lekin. Dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham, beshta olganga ham, o'nta olganga ham. Dastavka bor. Bor dastavka. Aslında bana bu kişiden yapıyorum. Kaysi? Gitti, 13 yarım bilenge bir oran ben şimdi aldım. Ha şuna? Ha. Yönü zekinen bir oran ben. Fazla brinç tut, brinç otlar.